hurmatli dostlar, bizni qo'llab quvvatlaganingiz uchun Futbol Time jamoasi nomidan katta rahmat aytmoqchimiz. Ammo kanalimiz rivojlanishi, undan kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalimizga obuna bo'lishingiz hamda yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim. Qolaversa ushbu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing. Siz uchun bu sarflangan 1 soniya xolos. Biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir. Hurmat bilan Futbol Time jamoasi. Marhamat, tomosha qiling. Biz boshladik. Roma darvozabonlarning zo'rini chaqiryapti. Bu katta transfer bo'ladi. Jose Mourinho o'tgan yili yozda Roma'ni qabul qilib olgandan keyin birinchi raqam egasi sifatida o'z hamyurti Rui Patricio'ni transfer qilgandi. Ayni paytda Portugaliyalik posbonga hech qanday e'tiroz yo'q, biroq o'z oldiga katta maqsadlarni qo'ygan klubga bitta mahoratli posbon kamlik qiladi. Shu bois rimliklar PSG darvozasini qo'riqlayotgan Keylor Navasni ham Italiya poytaxtiga chaqirmoqda. Costa Rica'lik darvozabonga rimliklardan tashqari Inter va Juventus ham ish taklif qilyapti. Avvalroq Newcastle o'z darvozasini tajribali posbonga topshirishni rejalashtirayotgani aytilgandi. Keylor Navas joriy mavsumda PSG darvozasini amaldagi Yevropa chempioni Gianluigi Donnarumma bilan galma-gal qo'riqlayapti. U Fransiya chempionatida 13 ta uchrashuvda qatnashib, 11 ta gol o'tkazgan va 5 ta bellashuvda darvozasi daxlsizligini saqlab qolgan. Ronaldo mashhur gol nishonlash uslubi haqida gapirdi. Bu ilk bor Amerikada paydo bo'lgan. Manchester United hujumchisi Cristiano Ronaldo o'zining ommalashib ketgan gol nishonlash uslubi haqida fikr bildirdi. Unga ko'ra futbolchi buning qanday vujudga kelganini eslay olmaydi. "Men si deb gol nishonlashni realdaligimda qilib yurardim. Biz AQShda Chelsea'ga qarshi o'ynayotgan edik. Men gol urdim va ha degancha golni nishonladim. Bu xuddi siyga o'xshab terzda amalga oshgandi. Bu qanday qilib miyamga kelganini bilmayman. Ajoyib narsalar doim tabiiy ravishda o'ylab topiladi", deydi Cristiano Ronaldo. Shifokorlar Sadio Manega tashxis qo'yishdi. Senegal terma jamoasi hujumchisi Sadio Mane Ekvatorial Gvineya terma jamoasi bilan Afrika Kubogi 1/4 final uchrashuvida maydonga tushishi mumkin deb xabar beradi Senegal futbol federatsiyasi matbuot xizmati. 29 yoshli futbolchi Afrika Kubogi 1/8 finalda Cabo Verde terma jamoasi darvozaboni Josimar Vazgina bilan to'qnashib jarohat olgan edi. O'yindan so'ng hujumchi kasalxonaga yotqizilgan, biroq shifokorlar jiddiy jarohatlar borligini aniqlashmagan. Senegal Ekvatorial Gvineya uchrashuvi ertaga 30 yanvar kuni bo'lib o'tadi. Uchrashuv Toshkent vaqti bilan 13:55 da boshlanadi. Diego Costa La Ligaga qaytishi mumkin. Atletico va Chelsea'ning sobiq hujumchisi Diego Costa Valencia bilan shartnoma imzolashi mumkin. Fiji Chejazi nashri jurnalisti Ekrem Konurning yozishicha, kutilayotgan shartnoma muddati 6 oyni tashkil qiladi. Oldinroq Salernitana 33 yoshli Costa bilan shartnoma imzolash borasidagi fikrini o'zgartirgan edi. Costa avvalroq Braziliyaning Atletico Mineiro klubini tark etgan edi. Jamoa tarkibida hujumchi 19 uchrashuvda 5 ta gol urdi. Shuningdek Braziliya chempioni va Braziliya kubogi sohibiga aylandi. Inter Genovadan Kaysedo ijaraga oldi. Milan klubi rasmiy sayti hujumchi Filippi Kaysedo transferini e'lon qildi. Futbolchi nerazzurilar safida ijara asosida to'p tepadi. Kelishuv mavsum so'ngiga qadar amal qiladi. 33 yoshli ekvadorlik futbolchining Genova bilan shartnomasi 2024-yilgacha mo'ljallangan. Transfermarkt portali uchun 2,5 million yevroga baholangan. Kaysedo ushbu mavsumda 10 o'yinda 1 gol urdi hamda 3 gol uzatmani qayd etdi. Samvel Babayan va Sardor Rashidov 300 ming dollarlik og'zaki kelishuvga erishdi. Navbahor klubi o'z tarkibini kuchaytirishda davom etadi. Namanganning Navbahor klubi bosh murabbiyi Samvel Babayan Sardor Rashidovni klubga olib kelishga yaqin turibdi. Murabbiy va futbolchi umumiy qiymati 300 ming dollarlik og'zaki kelishuvga erishdi. Tez orada futbolchi Navbahor a'zosiga aylanishi mumkin. Eslatib o'tamiz, bundan bir necha soatlar avval eshitdikda rukni orqali futbolchi va klub o'rtasida muzokaralar ketayotgani haqida xabar bergan edik. Messi Pike do'stlikka xiyonat qilgandan xafa bo'ldi. Pike noto'g'ri qildimi? Taniqli jurnalist Luis Canut PSG hujumchisi Lionel Messi va Barcelona himoyachisi Gerard Pikening munosabati buzilgani haqida xabar tarqatdi. Manbaning ta'kidlashicha, Lionel Messi Barcelonada qolishi uchun Gerard Pike maoshining pasaytirilishiga ko'nishi kerak bo'lgan. Biroq ispan himoyasi bundan bosh tortgan. Oqibatda kataloniyaliklar moliyaviy fair play'ni buzmaslik uchun argentinalik yulduz bilan yangi bitim tuzmadi. Pike Messini qattiq ranjitdi. Pike Leo kutmagunicha maoshini pasaytirilgan kelishuvni qabul qilmadi. Keyin u maoshini pasaytirishga ko'nganida Messi uning xiyonatini his qildi, deb yozadi Luis Canut. Lionel Messi Barcelonadan ketib PSG'dan qo'nim topgan bo'lsa-da, parijliklar safida o'zidan kutilgan natijalarni qayd eta olmayapti. Pogba MU'da qolishi mumkin.
Manchester United yarim himoyachisi Paul Pogba klub bilan shartnomasini uzaytirishi mumkin deya xabar beradi The Sun nashri. Ma'lumotlarga ko'ra, Pogba Rangnickning ishidan xursand. Agar nemis mutaxassis mavsum yakunlangandan keyin ham jamoada qolsa, futbolchi klub bilan shartnomasini yangilashga tayyor. Ma'lumot uchun Pogba va Qizil Iblislar o'rtasidagi amaldagi shartnoma 2022 yilning iyunida o'z nihoyasiga yetadi. 28 yoshli fransuz Angliya Premier Ligasining 9 o'yinida 7 gol uzatmani amalga oshirdi. Roma va PSG muzokaralarini davom ettirmoqda. Roma va Paris Saint-Germain mutasaddilari parijliklar yarim himoyachisi Daniele Pereira'ning Italiya klubi transferi bo'yicha muzokaralarini davom ettirmoqda. Le Monde Sport nashrining xabar berishi, portugaliyalik futbolchiga shaxsan Jose Mourinho'ning o'zi qiziqmoqda va sport direktori Tiago Pintodan uni tezroq jamoaga olib kelishni so'rayapti. Daniele'ning Paris klubi bilan hali 3 yillik shartnomasi bor. Biroq klubni Mauricio Pochettino qabul qilib olgandan keyin bu o'yinchi asosiy tarkibdagi o'rnini yo'qotdi va yetarli darajada maydonga tushmayapti. Joriy mavsumda 30 yoshli yarim himoyachi atigi 10 ta o'yinda qatnashdi va bu o'zini ko'rsatish uchun yetarli bo'lgani yo'q. Romaning moddiy imkoniyati cheklangani bois bo'rilar portugaliyalik o'yinchini mavsum oxirigacha ijaraga olmoqchi. Romadan ketmasak bo'lmaydi. Gvineyalik yarim himoyachi Amadou Diawaraning agenti futbolchi Roma bilan xayrlashishga majbur ekanini ma'lum qildi. Amadou Diawaraning taqdiri shu kunlarda hal bo'ladi. Unga Italiyada va Fransiya klublaridan takliflar bor. Biroq yarim himoyachi Valensiyada to'p tepishni istayapti. Biz klub sport direktori Tiago Pinto bilan uchrashganimdan keyin Romani tark etishimiz kerakligini oydinlashtirdi, dedi Diawaraning agenti. Roma mutasaddilari asosiy tarkibga kira olmayotgan o'yinchini Torinoga taklif qildi, biroq Diawara agenti aytganidek, Ispaniya chempionatida to'p tepishni rejalashtirmoqda. Roma yana bir himoyachini nishonga oldi. Roma murabbiylar shtabi Feyenoord himoyachisi Marco Senesiga qiziqish bildirmoqda. Ular 24 yoshli futbolchi kelajakda Roger Ibaneski munosib o'rinbosar bo'lishiga ishonyapti. Il Romanista nashrining xabar berishicha, bo'rilar iste'dodli himoyachini yozda xarid qilmoqchi. Braziliyalik Roger Ibanez esa mavsum oxiriga borib klubni tark etishi mumkin, chunki bu o'yinchining Yevropaning boshqa klublaridan qiziqish bor. Feyenoord vakili Senesi joriy mavsumda 29 ta uchrashuvda maydonga tushib, himoya markazini mustahkam ushlash borasida raqiblar darvozasini 2 bor ishg'ol qildi va jamoadoshlarga 3 ta golli pas uzatdi. Mahoratli o'yinchining transfer narxi 12 million yevroga baholangan. Chelsea Salahni ortga qaytarmoqchi. Londonning Chelsea klubi Liverpool futbolchisi Muhammad Salahning atrofidagi voqealarni diqqat bilan kuzatmoqda. Misrlik futbolchi Liverpool bilan 2023 yilning yozga yakuniga yetadigan shartnomasini uzaytirmadi. Angliya matbuoti tarqatgan ma'lumotlarga qaraganda, Chelsea top hujumchini o'z safiga qaytarmoqchi. Transfermarkt portali Salahni 100 million yevro atrofida baholamoqda. Eslatib o'tamiz, Salah Chelsea tarkibida 2014 yildan 2016 yilgacha to'p surgan va keyin Rimning Roma jamoasiga o'tib ketgandi. PSG Rashford bilan aloqada Manchester United hujumchisi Marcus Rashford faoliyatini Fransiya chempionatida davom ettirishi mumkin deb xabar beradi Canal Plus. Manbaga ko'ra 24 yoshli futbolchiga parijliklar jiddiy qiziqish bildirmoqda. Parij klubi rahbariyati Rashford bilan aloqada va agar hujumchi Kylian Mbappe jamoani tark etsa, u bilan shartnoma imzolashni kutmoqda. Rashfordning o'zi ham ehtimoliy transferga qiziqmoqda. Rashford Manchester United tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Hujumchi joriy mavsumda Angliya Premier Ligasining 13 ta uchrashuvda 4 ta gol urdi va 1 ta gol uzatmani amalga oshirdi. Transfermarkt tomonidan Rashford 85 million yevroga baholangan. Lampard Everton bosh murabbiy etib tayinlandi. Angliyalik mutaxassis Frank Lampard Everton klubi bosh murabbiy bo'lishga rozi bo'ldi. Liverpulliklar ushbu tayinlovni bir necha soatdan keyin rasman e'lon qiladi. Everton boshqarish uchun Vitor Pereira va Duncan Fergusonlar nomzodlari bor edi, biroq klub rahbariyati Lampardga ishonch bildirishga ma'qul deb topdi. Tezkor Oston Urunov Navbahorga o'tadi. Namanganliklar yana bir katta transferga qo'l uradi. Rossiyaning Ufa jamoasida to'p tepayotgan legionerimiz Oston Urunov faoliyatini Navbahorda davom ettiradi. Bizga ma'lum bo'lishicha, bu transfer yaqin vaqtlar ichida e'lon qilinadi. Ushbu transfer tafsilotlarini biz orqali bilib olishingiz mumkin. Hozirda futbolchi ijara asosida Ufa jamoasida to'p tepyapti. Uning transfer huquqi Spartakka tegishli hisoblanadi. Uning moskvaliklar bilan shartnomasi 2025 yilgacha mo'ljallangan. Atletico Maradona'ning Barcelona'ga o'tishiga to'sqinlik qilmoqda. Atletico Madriddan ijaraga olingan Juventus hujumchisi Alvaro Morata mavsumni Italiya jamoasida yakunlaydi. Madridchilar futbolchini Barcelona'ga berishdan bosh tortdi. Bu haqda Diario Sport xabar bermoqda. Juventus 29 yoshli futbolchini 35 million yevroga sotib olmoqchi emas. Bu summa jamoalar o'rtasidagi shartnomada ko'rsatilgan. Biroq ular Maradona'ni 6 oy oldin hatto Fiorentinadan Dushan Vlahovic sotib olgan bo'lsa ham qo'yib yuborishmoqchi. Maradona'ning agenti yanvar oyida mijozini Barcelona'ga o'tishga bo'yicha muzokaralar olib borishga harakat qildi. Ammo Atletico ligadagi raqibini kuchaytirish niyatida emas. Maradona joriy mavsumda 29 ta o'yinda 8 ta gol urdi va 5 ta golli uzatmani amalga oshirdi.
Traore, ko'p yillardan keyin qaytib kelganimdan xursandman. Yarim himoyachi Adama Traore Wolverhamptondan sotib olish imkoniyati bilan ijara asosida Barselonaga o'tish haqida fikr bildirdi. Ko'p yillardan keyin qaytib kelganimdan juda xursandman. Bu men uchun alohida lahza. Bu yerda men o'sganman va endi oilam va do'stlarim davrasiga qaytaman. Men qanchalik xursandman. Maydonda o'zimni ko'rsatishni istardim, dedi Traore. Tevesga savol berishdi. Messi mi yoki Maradona? Argentina terma jamoasining sobiq hujumchisi Carlos Tevez Diego Maradona yoki Lionel Messini tanlash haqidagi savolga javob berdi. Ikkalasi ham, ikkalasi, lekin har xil vaqtlarda va ikkalasi ham argentinalik. Ba'zida bir boshqa mamlakatlardagi odamlarga qaraganda ko'proq o'z odamimizda bahslashamiz. Biz doim bahslashamiz va biz zavq olishimiz kerak, dedi Tevez ESPN nashriga bergan intervyusida. O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi iste'dodli futbolchi Jaloliddin Masharipov Angliyaga yo'l olishi mumkin. Agar transfer amalga oshsa, 28 yoshli hamyurtimiz Tumanli Albionda o'ynaydigan ilk o'zbekistonlik futbolchiga aylanadi. Masharipov Angliyada sobiq ustozi Shotar Vilas bilan hamkorlik qilishga yaqin turibdi. Hull City'ning yangi bosh murabbiyi jamoaga o'zi bilgan o'yinga hujumkorlik qo'sha oladigan futbolchilarni olib kelishini aytib o'tdi. Ko'ramiz, barchasini vaqt ko'rsatadi. Biz esa Jaloliddinga omad tilab qolamiz.